Ota qaridimi, injiq bo'ladi, chidaysiz. Bittasi kelib menga aytyapti. Oldimga kirdida, qo'lida qimmat bir mashinani pul turibdi. Ustidagi kiyim ham falon pul, eng yaxshi brendlarda o'tiribdilar. Atirda zo'rini sepgan, eng qimmat o'qishda o'qiydi. Man otasi bilan qadrdonman. Kirib menga aytyaptiki, domla deydilar, otamga nasihat qilib qo'ying. Ha, nimaga nasihat qilaman? Ha, juda injiq bo'lib ketdi. O'tirsak, o'poq, tursak, so'poq, man bilan ham, xotinim bilan ham hammaga baqirgan, chaqirgan, shunaqa injiq, gap ko'tarmaydi, shunaqa bo'lib ketdi. Siqilib ketyapman. Ha, man aytdimki, bu mashinani o'zingiz oldingizmi? Yo otangiz olib berdimi? Ha, otam olib berdi. O'qishingizga kontraktingizni kim to'layapti? Ha, otam to'layapti. Qo'lingga shuncha qimmat mashinani pulini berib, ustingni kiydirib, o'qishda o'qitib qo'ygan otangni ozgina keksaligini qabul qilasanda, nomard. Man aytdimki, nima qilyapti? Siz ovqat yeyotganda quchog'ingizga o'tirib, hatto quchog'ingizda tahoratini sindirib yuboryaptimi? Ha, yo'q, unaqa qilmadi. Lekin siz shunaqa qilgan edingiz yoshligingizda. Otangiz ishdan charchab kelganda quchog'ida o'tirib, ustiga ho'llab qo'yganingizda otangiz kulib, "Ey, mana baraka" deb qaytarib bergan. Biror bir odamga kelib bolamga nasihat qilib qo'ying demaganlar. Endi keksayganda shunaqa bo'lib qoladi. Ha, ota, ona keksayganda yosh boladek bo'lib qolar ekan, sabr qilasiz, chidaysiz. Ko'nglini oling, ranjitadigan ish qilmang.